Qadirdonlar, 5 yıldızlı mehmonxonani eshitgansizlar, lekin 5 yıldızlı dachanichi. Qadirdonlar, bu dachamizni bochkani kindigida joylashgan 5 sutli yer maydonidan iborat. Kirganimizda ikkita mashina qo'yishga bemalol sharoitlari bor. Bu tarafimizga yozgi oshxona, tapcha, televizor va xolodilniklar qo'yib qo'yishdi. Dachamizning hovli qismida 9x4 letni basseynimiz joylashgan. Qadirdonlar, dachaga kirganimizda o'n tarafimizda stol, qishki oshxona, dacha va 10x4dan ham ishlatib qo'yishdi qimmat narsalardan. 75 tali televizor, kamin, professional karaoke, yumshoq mebellarni ham yaxshilarini qo'yishdi. Bu tarafimizda mini bilyard joylashgan. Qadirdonlar, bu yotoqxonamizga alohida e'tibor beramiz. Qaringlar, oyog'imizga tegiyam natural terilardan solib qo'yishdi. Bu dachamizda bor matraslar uncha-muncha dachalar qo'ymagan. Bu dachamizda ko'p narsalarni Amerikadan olib kelishgan ekan dachaning egalari. Qadirdonlar, bu tarafimizda 3-chi yotoqxona joylashgan. 3 kishi yotishga sharoit bor. E'tibor beringlar, har bir yotoqxonamizda televizor, konditsionerlar qo'yilgan. Bu xonamizni PlayStation xonamizni o'zingizlar ko'rib bitta baho beringlar remontiga. Dekorativ narsalar juda chiroyli ishlatilgan. Ichki basseynimizni 8x4, bu dachamizda 2 xil saunasi bor, turetskiy va finskiy va undan tashqari dushlari joylashgan. Qadirdonlar, ana endi sizlar bilan kichkina so'rovnoma o'tkazamiz. Kimga nech pullik dachalar qiziq? Kommentariyada yozib qoldiring.